Assalomu alaykum. Kanalimiz kuzatuvchilari, endilikda informatika va axborot texnologiyalari ustozlarimiz uchun maxsus Telegram bot ishga tushirildi. Ushbu Telegram bot Nozimbek attestatsiyaga tayyorlov deb nomlanadi va ushbu botni imkoniyatlarini to'liq ko'rib o'tamiz. Botga ulanganimizdan so'ng bizga mana bunday menyular pastida tugmalar hosil bo'ladi va birinchi mana testlar degan bandiga kiradigan bo'lsak bizda va bizga 9 ta bo'lim mavjud kiritilgan. Har bitta bazaga 50 tadan yana testlar kiritilgan va bosh menyuga qaytish desak yana o'sha bosh menyuga hozir ko'rgan 4 ta tugmamizga qaytadi. Va biz masalan birinchi bo'limni tanlaydigan bo'lsak, birinchi bo'limda 50 ta savol beriladi va har bitta o'sha savolga to'g'ri javob bersak bizga mana mukammal javob deb chiqyapti. Mana savollarga demak javob berib mana shunday ko'rinishda javob berib ketamiz. Agar biz qaysidir savolga xato javob beradigan bo'lsak, o'zi bizga o'sha to'g'ri javobni ham ko'rsatib beradi. Masalan, mana to'g'ri javob ekan, misol uchun bu ham to'g'ri javob. Masalan, A to'g'ri, B. Mana bu to'g'ri javob berdik. Bizga aytyapti, 7-ting savolga mana shu demak savolimizga to'g'ri javob C ekan. Sevintir deyapti va biz noto'g'ri javob belgilaganimizni aytyapti. Va keyingi masalani ham bajarib biz o'sha to'g'ri javob yo noto'g'ri javob tanlasak o'zi yana mana bizga mana shunday ko'rinishda aytib boradi. Noto'g'ri tanlasak demak noto'g'ri deb aytadi. Xullas mana shundan bazada bizda 50 ta mana shunday demak savollar mavjud. Biz bajarib mana shunday ko'rinishda endi hozir biz bajarib ketyapmiz mana. Mana shu bajarib bo'lganimizdan so'ng 50 ta savol bo'lgandan so'ng biz bajarib bo'lganimizdan so'ng shu o'tdikmi o'tmadik yoki siz muvaffaqiyatli o'tdingiz yoki o'tolmadingiz degan natija bizda hosil bo'ladi va shundan so'ng ikkinchi test bazaga o'tishimiz mumkin. Va mana bosh menyuga qaytish qilamiz hozir. Testlarga kiradigan bo'lsak bizga mana shunda ikkinchi bo'lim tanlandi. Ikkinchi bo'limda ham xuddi shunday bizga testlar taklif qilinadi, bajarib boraveramiz. Shundan 9 ta test bazamiz mavjud bizda. Jami demak 450 ta savolni qamrab olgan. Bundan tashqari mana shu yerda keltirilgan murakkab testlarni qisqa vaqtda demak biz video dars ko'rinishida keltirib qo'yganmiz. Mana video darslar bo'limiga murojaat qiladigan bo'lsak bizga hozircha 100 ta video dars kiritilgan. Biz o'sha mana shu birinchi, ikkinchi video darslarini tanlab xullas har bitta o'sha murakkab savollarni yechimini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda masalan keltirilganda birontasini masalan 13-chi video dars tanlasak mana 5 daqiqadan ortiqroq vaqtda mana shu savol bizga bajarib berilgan. Yoki yana video darslarni tanlang, misol uchun boshqa video darsni tanlaydigan bo'lsak masalan 22. Mana bizda mana shu Scratch'da berilgan dastur qanday natija berishi mana shu yerda video dars shaklida keltirib berilgan. Xullas biz mana shunday qilib boshqa video darslarni ham masalan 55-chi dars demak mana shunday kelib tanlab olishimiz mumkin. Va bu yerda demak qoidalar keltirib berilgan va bundan tashqari mana bu yerda murojaat uchun demak o'sha manzil va kimga murojaat qilishimiz aytilgan. Endi biz Telegram botga ulanishimiz uchun demak biz quyidagi mana ustozlar uchun yordam Telegram manziliga murojaat qilamiz. Ustozimiz Bektosh Hasanov bizga maxsus kod beradilar va shu kod orqali biz Telegram botga a'zo bo'lishimiz mumkin. Mana shu Telegram bot orqali biz o'sha attestatsiya jarayonlariga to'liq tayyor bo'lishimiz mumkin.